Salam aleyküm dostlar. Bugün sizler bilan sistemlerinin yetişti. Sorun kör çıkmamız. Tensizlikler sistemlerini Sonlar okuda tasvırlayın degen yani şartı bor bulardı. Demek sonlar okuda tasvırlayın. Sonlar okuda. İki soğuk bu çeğe bolsa olsa hmm, demek biz bulamız ikiden ikiden katta bölüş gerek verdi. Ama ikiden iki ikiden katta. Lekin iki kırmaydı 2 kirmeydi. 2 endi bu besh busa mana bu yer 5 desak bu 5 dan katta bo'lyapti demak 5 dan katta 5 dan katta bo'lgan ekan doim bu tarafga bo'ladi 5 dan katta lekin beshni o'zi kirmaydi beshni o'zi kirmaydi bu 2 bo'lsa bunday bunday qarab ketadi ikkalasi demak mana shu oraliqi kirar ekan mana shu oraliq kirara ya'ni iki, ya'ni 2 kichik ikdan x katta dan, -kat -da, -dan bo'ladi olmaymiz-da bunday Ne bunday deyolayiz chunki berda de bo'ladi hozir faqat ne dey bunday deyolmaymiz demak bunday qilar ekaniz ikkiimiz doim katta ikkidan deb mana shuni shart qo'yar ekanmiz bo'ldi boshqa shart qo'yolmaymiz keyin ikkisimiz katta beshdan deb shuni shart qo'yamiz bo'ldi bunday bellashni qo'yolmaymiz demak keyingi misolimizni ko'rsak keyingi misol xuddi son o'qida tasvirlaymiz buni son o'qida demak doim noldan katta bo'lishi kerak noldan katta bo'lgandan keyin biz bilamiz bu buyoqa kirib ketadi mana noldan kattasi ikkisimiz doim minus birdan katta bo'lsa demak man bu yerda -1 bo'lsa bo, -1 dan katta bo'lar ekan demak bu qator kirib ketar ekan demak bizga bo'ladi -1 x dan ya -1 katta ya -1 kichik x dan x x katta 0 dan bo'ladi chunki 0 dan katta bo'lgandan ke, keyin x dan bo'ladi kimiz esa katta 0 bo'ladi demak bunday bo'lib ketar ekan Ana shunday qilib son o'qida tasvirlay olamiz endi keyingi misolimizni ko'rsak keyingi misolimiz son o'qida tasvirlaymiz faqat son o'qida shu oraliqlar kiradi boyai siga ar kirib ketadi endi bunisida esa bunda esa mm, ikkimiz demak birdan kichik bo'lsa, buz. bir bo'lsa mana bu yerga bir kirar ekan bir kirar, bir, kirar, bir, kirar bir kirsa shuu tarafga qarab ketadi imiz beshdan kichik ikisimiz beshdan kichik bo'lgandan keyin shox bu tarafga qarab ketar ekan demak bunday b yozib osak bo'lar ekan buni i shunday bo'ladi shunay demak mana bu oraliq kirar ekan bunga demak bu oraliq kirar ekan mana mana shunday qilib yozamiz ya'ni bunda esa hmm, x'imiz doim teng bo'lish uchun demak bir x besh bo'lib bolsin mana shuni deb qo'yaylik to'g'ri bo'ladi demak bu degani 1 1 mana 1 katta yoki teng x dan katta yoki teng 5 dan deb yozib olsak bo'ladi mana shunday qilib endi keyingi misolimizda ko'rsak xuddi shunday qilib chizma chizsak 0 qilib olsak demak bu yer bo'ladi 2 ta. chunki 2 turibdi bu yerda esa bu minus bo'lsa x iks katta ga teng bo'lib qoladi ik katta ga teng bo'ladi chunki tengsizliki qanoatlantirish uchun bu esa ik katta dan teng bo'lib qoladi katta bo'ladi demak bu bo'ladi bizga bu yer bu yer ikki qilamiz bu yerda olti qilamiz demak bizga doim katta oltidan katta son kerak bo'ladi oltidan katta son mana bu taraf kiradi bunga endi esa bu ikkiga bu buni qanoatlantirish uchun bizga faqat noldan kirib ketadida yo' noldan emas ikkidan ikkidan buyog'i kirib ketsin mana Demek, bir ham kirsa ham bo'ladi demak birdanka mana shunday qilib oraliqni belgilab omiz endi keyingimiz esa keyingimiz shu turishiga birdaniga yozamiz demak bu miz qanotlanib turish uchun bizga yetti kirar ekan yo e, ikki kirar ekan mana bu yerda ikki kiradi chunki ikki qo'yamiz o'n to'rt nol nol bo'ladi demak bu degani k katta yoki teng ikki bo'ladi ikki kiryapti bu esa ik katta yoki teng to'rt bo'ladi demak buni o'rini almashtirsak ham bo'ladi demak bu degani bu degani ik kichik yoq teng to'rtdan desak bo'lmaydi bu kirmaydi shunday qilib demak doim katta son berar ekanmizuchun bu bo'ladi bu bo'lmaydi demak bunimiz esa to'rt mana bu yerga to'rt demak to'rt o'suvchi bo'ladi doim bu ham doim o'suvchi demak mana shu oraliqda kirar ekan mana ko'rib turganingizdek keyingi misolimizda ko'rsak keyingisini xuddi shunaqa qilib bu ham nol bo'lsa bu oralig'imizda faqat bizda bo'ladi bu keling buni ishlaylik demak ikki k minusda katta yoki teng minusda uch bo'lyapti teng k katta yoki teng ikkita uch taqsim ikki bo'lyapti demak 1.5 ga teng ekan demak 1.5 ga teng ekan demak mana bu yerda 1.5 bo'lyapti 1.5 bo'lsa tengsizlikda qanotlanib turish uchun bizga 1.5 dan bu yoqqa qarab o'tadi desak bu Bo bo'lmaydi bu taraf kirmaydi chunki deganda de, chunki deganda de, bir butun o'ndan besh bo'lgandan keyin buyer bu taraf kiradi bu taraf kirar ekan faqat mana bu taraf kiradi chunki tengsizlikni qanoatlantirish uchun faqat lekin oralig'i bor buni hozir buni oralig'ini ham topamiz bu esa ikisimiz esa x esa minus ikkidan bo'ladi minus dan de bo'ladi demak minus ikki bo'lsa mana bu yer ikki oraliqda bo'ladi demak bu 1 bo'ladi buni oralig'ini topib olsak to mo'ljallanguncha bir yarim demak bunday qilar ekanmiz x bir 1.5 o'ndan besh mana ikki bilan 1 oralig'da bo'lar ekan-da. 2 bilan 1 oraliqda bo'ladi demak bir butun o'ndan besh katta xdan bir butun o'ndan besh katta yok teng nol bo'ladi i 2 bo'lsa doim bizga juft taraf ketsa demak bu yoq x katta yoki 2 deb qo'ysak bo'ladi mana shu tengsizlikni qanotlantirish mumkin mana shuni topamiz buni ham topsak bo'ladi keling buni shunday birdan ozzdanki topib tezroq topishga harat qilamiz X, boladı, kanat, bu bizni qanotlantirishimiz uchun bizga doim x buni qanotlantirish uchun bizga minus ikki kerak bo'ladi bu yerda minus ikki kerak bo'ladi minus ikki bo'ladi bu qanot bu tengsizligimizi qanotlantirish uchun bu tarafga qarab ketadi shoxi bu ichi kiradi demak buimizni tengsizlik qanotlantirish uchun bu to'rt taqsim uch bo'ladi demak bu 4 3 taqsim 4 bo'ladi minusda chiqmaydi to'rt bu 3 taqsim to'rt degani 0 nol sakkiz degan mana nol sakkiz degan demak bu tarafga qarab ketar ekan bizga nol dan qarab ketar ekan demak keling minusda minus ikki bo'ladi chunki nolga minus 2 katta yoki teng x bo'ladi Bu yoq kirib ketadi dan katta bundan katta sonlar kiradi bu esa qat'iy bo'lib katta sonlar kiradi bu esa qat'iy nechchi bo'lar ekan bundan katta son kirib ketar ekan ya'ni 3.0 degandan keyin 3 taqsim to'rt deb kirib ketsak bo'ladi ana shundaq holi bo'lar ekan, ekana